Avtomobilimizni sostensiz zo'r, yili tozasidan so'rabdan podpetchilarimiz uchun 63 ming kilometr yurgan, hali Rossiya chetni ko'rmagan Largus mashinamizni obzor qilib beramiz. 2021-yilda ishlab chiqarilgan 63 ming kilometr yurgan mashina sostensini ko'rdingizlar. Sostensi вообще ideal holatda 4 dona paketidan bo'sh balonlar ham taqilgan. Boy, nima deydi bu? Toza axir bari bu. Monitorlar zavodskiy, konditsioner hamma narsasi bor. Cruise kontrollar ham ishlab turibdi. 5 skorsli, mashinaning sostensi zo'r. Maksimal tezlik 200 ga chiqadi ekan. Mashina benzinda, metan profon uстановка qilinmagan. Mashinaning holati zo'r, orqa taraflarini ko'rsatib beraylik. 5 mestali, endi bu sideniyasi bormi yo'qmi bilmayman, egalaridan so'rab beramiz desangizlar. Mashinaning sostensi zo'r. Olib paket edidan hech qanday rasxodsiz. Mashinamizni narxini qaranglar. 2 avtosavdodan narx ham zo'r narxda turibdi. 163 million so'm. 163 million so'mga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Largus avtomobilimiz. Oldindan 43 million so'm bersangizlar, avtokredit chiqarib beramiz mashinamizni. Oylik to'lov 6 million 800 ming so'mdan 3 yillik avtokredit oladi. 2021-yil mashina sostensining ko'rdingiz, вообще ideal holatda, bakoylar ham yanadi, zavodskiy, cruise kontrollari bor, monitorlari zavodskiy, zatni kameralari ham bor. Mashinani olib faqat yedidon, hech qanday rasxodsiz. Vesta motor. Telefon nomerlar 90-914-69, Largus izlab turgan podpetchilar tashakkurlar. Doğru Rossiya tamojiy qatnasangiz ham bo'laveradi. Telefon nomerlar 90-914-69, hammangizdan 2 hafta zavod kutib qolamiz. Yili uzaringizda, yili eskiroq Larguslaringiz bo'lsa, masalan 12, 13, 14-yil Larguslaringiz bo'lsa, akka bersangizlar bor teram etaveramiz. Kelaverasizlar 2 hafta savdoda xizmatdamiz.